Assalomu alaykum, hurmatli chirchiqliklar. Sizlarga bitta zo'r joyni, zo'r yangilikni ko'rsatmoqchiman. Chirchiq shahrida Chirchiq darvozalari bor. Mana sizlarga hozir shu joyni ko'rsatamiz, narx-navolarni ko'rsatamiz. Aka, keling, Rahmatjon aka. Darvozalardan gapiring. Aka, bu darvozalarimiz 1,5 лист dan рифленка poson лист imiz. Mana yollariga 6 ga 4 1,5 стенка lik profillardan foydalanganmiz. Yollari, yondorlariga hammasiga швеллер, taglari ham швеллер, tepalariga profil qo'yib beramiz. Olib borib o'rnatib berish, замок lar hammasi mutlaqo bepul. Kvadrati nechi puldan buni? Kvadrati darvozalarimiz 550 mingdan boshlab 2 milliongacha darvozalarimiz bor. Sizga boraman, kataloglarni ko'rsataman. Ma'qul kelganini keling, bilan maslahatlashasiz. Shuni desangiz, размер chiqarib, narx navosini chiqarib beraman. O'zi nechi pul bu? Nechiga nechi darvoza bor? Darvozamiz 3,5 ga 3 darvozamiz kvadrati 800 ming so'mdan chiqadi, aka. 800 mingdan. Kvadrati. Kvadrati 800 ming so'm. Mana ko'rishinglar mumkin, 800 mingdan kvadrati, установка si, o'lchashlari, qolgan hammasi olib borib berishlari tekin ekan, o'rtoqlar. Keyingi darvozaga o'tamiz. Rahmatjon aka, qayerda? Keyingisini ham ko'rsataverasiz. Xo'p, bu darvozamiz qanaqa? Aka, bu darvozalarimiz taroq darvozalarimiz. Qarang, kichkinaligini, размер lari 2 ga 2. Buni garajga qo'yganlar. O'zlari kirib chiqishlari uchun uylarning dizaynlariga mos holatda ikkilik лист dan шумка li holatda qilganmiz. Bu 3 qavat bo'ladi. 3 ga 2 profillardan foydalanganmiz. Mana ruchkalarni ham qo'yib, нержавейка larni qo'yib berganmiz yo'llariga. Darvozalarimizni размер ingizga qarab, xohlagan размер ingizda qilib beraveramiz. Buni kvadratiga keladigan bo'lsak, 1 million 200 ming so'mdan chiqadi kvadrat. Размер ingizga qarab katta bo'lsa, narxini kelishaveramiz. Bu darvozalarimiz ham o'ziga yarasha, qarang, go'zallikka ega. Lazerlarni qilib berganmiz, mana 2-2 profillardan qo'yib, o'rtalariga нержавейка lar qilib. Bu yarim шумка holatda, ikki qavatli шумка darvoza. qilingan. Шумка qilingan, mana шлиц lariga шумка qilingan. Bular kvadrati nechi? Ruchkalarni qo'yib berganmiz. Bularning kvadrati 1 million 100 ming so'mdan. Kimga ma'qul keladigan bo'lsa, размер larni aytib o'tamiz. Eniga 3,30, balandligi 2,90. Размер to'g'ri keladigan bo'lsa, установка sini qilib beramiz. Mana o'rtoqlar, buni шумка qilingan, yarim шумка li varianti ekan. Kvadrati 1 million 200 mingdan. Bemalol заказ qilaverasizlar. Chirchiq darvozalari. Keyingi darvozalarni ham ko'ramiz. Endi qayerda bor yana darvozalaringiz? Mana oldida darvozalarimiz bor. Aka, endi bu darvozani tushuntiring. Bu darvozalarimiz, aka, insonlarning imkoniyatiga qarab, cho'ntagiga, sharoitiga qaragan holatda bu darvozalarimiz ham xizmatlari zo'r bularniki. Imkoniyatga qarab, insonlarning sharoitiga qaragan holatda bu darvozamizni 20 xil assortimenti bor. 6 ga 4 profillardan foydalanganmiz, 1,5 стенка lik. Лист larga keladigan bo'lsak, 1,3lik лист. Qalin. Штамповка ni qalin holatdagi darvozalarimiz. Tushunarli. Размер lari 3,20 ga 3. Darvozamiz tashqariga ochiladi, kalitkalarimiz ichkariga ochiladi. Narxi nechi pul? Kvadrat. Narxi, aka, 600 ming so'mdan boshlanadi kvadrat. kvadratlar. Kvadrati 600 ming so'mdan boshlanadi. Kvadratlari Tushunarli. 600 ming so'mdan. Tushunarli. Bo'ldi. Bu o'ziga yarasha bir high-tech uslubda ekan. Tayyorlanish jarayonida bu. Tayyorlanish jarayoni bu hozir Mijozniki. Yasalgan mijozniki. Bu qanaqa narxda bo'ladi? Uylardan buni yechib kelganmiz, aka, краска lar kuygan holat bo'lgani uchun biz hozir olib keldik, buni qayta jihozlab, краска larini shilib, грунтовка larini qilib, chiroyli краска qilib, egalariga qo'yib beramiz. Demak, ya'ni sizlarda yana restavratsiya ham Restavratsiya xizmati ishlari ham kerak bor, bo'lsa. Краска ishlari bor, краска larni. Tushunarli. Mana darvozalar ja bo'lmasa almashtirmayman desanglar ham yangilash kerak, bitta yoniga bir narsalar qo'yib, buni yangilab yuborib, eskini ham chiroyli qilib bera olasizmi mana shunaqa dizaynda Albatta, qilib? Hammasini qilib beramiz. O'zgartirib berish mumkin. Kimdir, masalan, mablag'dan qiynalishi mumkin, qurilishi o'zi bo'lmaydi. Mabodoga darvozani o'zini ya buyog'imda nima deydi, тюнинг qilaman desanglar, mana shu akalarga, Chirchiq darvozaga bemalol murojaat qilaverasizlar. Bo'ldi, tushunarli. Buni kvadrati nechi puldan o'zi? Buni kvadrati 1 million 200 ming so'mdan 1 chiqadi. million 200 mingdan. Tayyor bo'lgan variantda, restavratsiyasi emas, restavratsiya arzonroq. Bu qanaqa darvoza bu? Eng trenddagi darvozalarimizdan biri. Taroq darvozamiz juda hozir ходовой ketayotgan darvozalarimizdan shu. Bu uylarga Скромный holat. ishxonalargami bu? Uyga. Ha, однотонный, Uylarga, tekis однотонный, varianti ha. esa, tushunarli. Orqa tomoni mana tekis лист. Ikki qavatli, шумка li bo'lgan. Лист larimiz ikkilik лист dan foydalanganmiz. Sifatiga qarang, gap yo'qligini. Ideal holatda chiqqan. Bir akamiz mijozimizga qilib tayyorlab berganmiz buni. Nechiga nechi bu? Xudo xohlasa 3,5 ga 3 darvozamiz. Bularning kvadrati nechi puldan? Buni kvadrati 1 million 400 ming so'mdan. Установка lar hammasi mutlaqo ichida. Akalarimizda bundan tashqari mana качеля lar ham yasashar ekan mana. Arg'imchoqlarimiz, aka, спальный larigacha yumshoqqina qilib berganmiz, suyanchiqlari bilan. Tepasi Lexan. Tepasi Lexan. Buni eng qizig'i, mana olib qo'yib turib, mana Yotqizsangiz- yotqizsangiz belanchak Kattalashadi, bo'ladi. belanchak ham bo'ladi. Bemalol. Ha, tushunarli. Mana obunachilar качеля larda o'tirib olib, nima aytsin, ha? Mana shunaqa narsalarga. Obunachilar, bularda darvozadan tashqari mana kravatlar ham tayyorlanar ekan, ha? Bular qanaqa? Kravatlarimiz Nima bir bu? mijozimizga uylariga спальня yasab berganmiz. Paltaras Taxtada. Palta bu. Qaltarak. Bular odam o'ylashi mumkin, buni qandoq olib kiramiz, дом da yashaydiganlar bo'lishi mumkin. Buni shuni o'ylagan holatda mana bo'shaydigan qilib qildik. Uchga bo'linadi. Bir etap, ikkinchi etap, uchinchi etapda. Shuni ko'tarib kirilaveradi. Tushunarli. Bular narxi nechi puldan Bu bo'lyapti? Narxlari 1 600 000 so'mdan, без матрас. Без матрас. Matrasi bilan bo'ladigan bo'lsa, kelishgan holatda matras narxini qo'yib chiqarib hisoblab beramiz. Детский si ham bor. Детский ham bor farzandlari uchun. Детский si nechi pul bo'ldi? 1 200 000 so'm chiqadi buni. Rahmat aka, endi biz qanaqa materiallar ishlatasizlar, nima bilan ham bir tushuntirsangiz yaxshi bo'lardi. Darvozalarimizni mana listlarimiz ikkili listlar, 2+, mana qora listlar. Holatlari zo'r. Og'irligini qarang mana. Holatlar bemalol ko'rishlari mumkin. Klientlarimiz kelib, o'zlarining ko'zlari bilan ko'rib, ish jarayonidan kuzatishlari mumkin. Bular nimada bular? Bular endi mana бюджетный variant. Ozroq yig'inganman deydiganlar bo'ladigan bo'lsa, mana listlarimiz ham 1,3lik list. Xizmati ideal, zo'r xizmat qiladi darvozalarimiz ham. Faqat sal yuqoriroq. 1,3lik list. Ну, lekin buni shumkalik qilib orqasiga ikkili list bosaman deydigan bo'lsangiz, narxda ozgina разница qiladi. Ну, lekin вообще og'ir darvoza bo'ladi. Mana har xil assortimentlarimiz ekan, bor. mana. Klientimizga ko'ngliga qarab darvozalarni chiqarib beraveramiz. Har xil gulli. Mana shu joyda assortimentimiz bor. Tushunarli. Nechi xil turdagisida bor? 20 xil turdagi 20 xil. Tushunarli. ishlarimiz bor. Seximizga mana kecha zavoddan прямой holatda profillarimizni tushirib oldik. Mana shvelerlarimiz, profillarimiz. Profillarimiz 1,5 15 ga 15 dan 100 ga 100 gacha profillarimiz bor. Hamma xildan bor. Xilma xillari bor. Shvelerlarimiz ham размер lari bor. Endi bitta joyga keladigan bo'lsak, buni mijozlarimiz talablari bo'ladigan bo'lsa, uylar dizayniga to'g'ri keladigan holatda bo'ladigan bo'lsa, mana yonlariga 10 ga 10 profillardan, taglariga shveler holatda mijozlarimizga tavsiya qilamiz. Shu holatda oladigan bo'lsa, shu holatda qilib beramiz. Nima xohlasa, shuni qilib berasiz. Shuni xohlasa, o'shani qilib beramiz. Dizaynga mos tushadigan holatda profillardan foydalanamiz. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the